Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, не настроение ngiz? Eh, savdoni tayini yo'q-da. Hisob kitob chiqmayaptimi, aka? Eh, savdo yaxshi emas, savdo bo'lmayapti. Ha, tushunarli. Aka, hamma narsangizni hisoblang. Ey Xudoyim, va nihoyat hammasi sotilib ketsa, yo'q, Xudo omadimni berdi. Xullas aka, hammasini hisobladim, hammasidan ozgina-ozgina kelishtirib o'tib berdim aka. Hammasini hisoblab, точный qilib mana 22 million so'm shot chiqardim aka. Oho. 22 million bo'ldimi? Ha, yaxshi. 22 millionlik mahsulotingiz bor ekan, nima qilasiz?